Assalomu alaykum aziz do'stlar. My Business Reality Show'sining navbatdagi soni efirda. Aynan bizning shoumizda biznesmenlar, startaperlar o'z bizneslarini yo'lga qo'yish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Va uning uchun biz hozir Toshkentimizning markazida joylashgan Yalpiz restoraniga keldik. Salom yigitlar, qizlar. Salom. Sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Bu gal nima bo'lishi haqida kim o'ylagan edi? Qanday variantlar bor edi? Odamlar bilan gaplashamiz deb o'yladim. Pul so'raysiz deb o'yladim. Avtomoykada mashina yuvamiz deb o'yladim. Kostyumimda keldim. Sizchi? Zo'r g'oya, keyingi galga olib qo'ying. Mana sotuv deb o'yladim. Sotuv deb o'yladingiz. Yo'q, asosiy sizni yo'nalishingiz deyarli ko'pingizda xizmat ko'rsatish. Xizmat ko'rsatish IT orqali bo'ladi. Ba'zilaringizda to'g'ridan-to'g'ri. Va eng pastidan boshlab o'sgan biznesmenlar juda ham ko'p hamda ularning loyihalari asosan ko'p hollarda juda ham katta g'alabalar bilan yakunlangan. Shuning uchun bugun siz mana shu restoranda mana bu fartukni boylab olib mijozlarga xizmat ko'rsatishingiz kerak bo'ladi. Xizmat ko'rsatish oson deb o'ylayotgan bo'lsangiz, xato qilasiz. Menimcha faqat hozircha Gulistonning xizmat ko'rsatishi yuzma-yuz buni IT yo'nalishiga olib chiqmoqsiz, to'g'rimi? Eng osoni menimcha Gulistonga bo'ladi, qolganlarini esa bilmadim. O'z mijozingiz oldida mijozingizni talablarini o'zingiznikidan yuqori qo'ysangiz, marra sizniki. Tayyormisiz? Tayyor. Maqsadingiz pahlava hamda kofeni ko'proq sotish. Va alaykum assalom. Rahmat. Nima yeyish, nima yeysiz? Mani vaqtim sal tig'izroq. Men gapdi, bizga suv olib keling, keyin nima bor, tez pishadigan shulardan. Kofe yoki pahlava yemaysizmi? Agar ofitsiant o'zini tabassumi, o'zini muomalasi bilan xaridori, ya'ni mehmonni o'ziga og'dira olsa, o'zi xohlagan, ya'ni xaridor xohlagan emas, ofitsiant xohlagan, ya'ni sotuvchi xohlagan narsasini sota oladi. Xohlaganini bo'lsa yaxshi qilishadi bizga. Keling, men ko'rasizmi? Nimali pahlava? Pahlavani har xil turib bor, hech qanday. Qanaqa? Ichida yong'oq bo'ladi, suvini sirop bo'ladi pahlavani. Sirop? Kofemizga kofe. Sut qo'shilmagan, qanaqa kofe bor? Sut qo'shilmagan-ku. Kapuchino sutli barinchi. Yo'q, sizlarda sut qo'shilmagan kapuchino bor. Klient o'zidan o'zi baqirib ketsa qanaqadir g'alati bo'lar ekan. Juda ham polezniy opit bo'ldi menga. Siz nima qanaqa kofe bor? Yana bitta kofemiz bor. Bilib kelyapti nima bo'lmasa. Menyu so'rasam menga menyu yo'q deyishdi, boshqa klientlar deyishdi. Shunda bordim, Bezot qo'lidan olmoqchi edim. Lekin ularning klientlari bor edi. Keyin sekin o'zimga kerakli narsalarni ko'rdim-da, keyin ketdim. Aytishdiki, hammasini siz qilib berasiz. Oshxona shunaqa deyishdi. Oshxonadan bardami? Yo'q, hech qachon o'ylamagan edim. Kafeda buni qilib surish qiyin bo'ladi deb. Nima, sizlar kofeni oshxonada tayyorlaysizlar? Yo'q, barda tayyorlaymiz. Barda? Double espresso. Double espresso. Bola qolay, olib keling, shoshmayman bu. Hayajonlanak. Ofitsiant hayajonlanish kerak emas. Hayajonlansa bo'ldi, pastga tushib qoladi. Hozir xaridor ustun kelyapti-da. Azgina qo'pol gapirdim. Boshidagi tabassum, qo'pol gapirgandan keyin ham tabassumini yo'qotgani yo'q. Feruza dedingiz, otingiz. Feruzaxon. Siz xizmat qilayotganda birinchidan mana tabassumingiz yaxshi. Ovoz sal balaroq chiqish kerak, ovoz juda past. Men sizdan ustun kelib qo'yaman, bildingizmi? Siz mendan ustun kelishingiz kerak. O'shandagini xohlagan narsangizni menga sotishingiz kerak. Qo'pol-qo'pol klientlarga yaxshi muomalada bo'lgan ofitsiantlarni doimo rag'batlantirib turamiz. Asosiy prinsiplarimiz ham shu. Dadillik bor, azgina bo'lsa ham dadillik bor. Lekin azgina do'dirash ham bor. Men uchun juda ham qiziq bo'ldi, chunki men hech qachon ofitsiant bo'lib ko'rmaganman. Keyinchalik klientlar bilan gaplashganimizda ham bu biz uchun juda ham kerak bo'ladi. To'g'risini aytaman, ofitsiant bo'lib ishlashdan o'zi so'yib ketgan edim-da. Shu bu narsa olib kelib turmaysizmi? Qancha deb bo'ladi? Yana shu sohaga qaytganim ozgincha yoqmadi. Yana shu aylanib, nima deydi, eshik yugurib somonxonaga qaytadi-yu, shunaqa bo'lganday bo'ldi. Yana shuning uchun unaqa berilib xizmat qilmadim-da.
Endi hisob kelmaysizmi? Buni qarang, bu issiq. Mamuniz muzde. Stakan ham sizdan chiqargansiz. Bo'ling, bo'ling, tur, men tez-tez harakat qilaman. Men qachon edi zakaz berganim? Misol uchun sal qimmatroq bo'lsa ham narxini, narsaning narxi alamini o'sha ofitsiantlardan olishga harakat qiladi. Nimadirdan ayib topgisi keladi. O'sha narsani opa ko'rsatib berdilar-da. Boshlaganlarning o'zida har xil qo'llari bilan mana sochlarini o'ynab mumkin emas. Umuman mumkin emas. Mehmon kelganda bizda klient deyilmaydi. Mehmon kelganda qo'lni orqaga qilib turib, salom berib, o'zini tanishtirib, keyin obsluga qiladi. Keyin oxirida bitta narsa g'alati ta'sir qildi, ofitsiant bo'lib chiqib qoldilar yo'q. Deshangi hayron bo'ldim. Bilsa kerak, mumkin, unaqa gaplar umuman ishlatilmaydi. Aniq, Londonda gapiriladi. Dars sifatida o'zim bo'lganman-ku ofitsiant, shuning uchun bundan dars olaman. Nimadir o'rganyaptilar-da bu o'z mamo qotgan og'ziga xizmat ko'rsatishlar. Mijoz har doim to'g'ri degan narsa yana esimga keldi. Sizlarga kerakli bo'lgan, yana men o'zim qotgan muomalamdan. Chunki har xil mehmon bo'ladi. O'shandan menimcha o'zlari uchun kerak bo'lgan xatoliklarini to'g'rilab, keyinchalik menimcha u xatoliklar bo'lmaydi. Men endi harakat qilmoqchiman, shu o'zim xizmat qilmaslik uchun, birovlarni ishlatish uchun harakat qilmoqchiman, shu yana o'zim mana shunaqa anaqa qaytmaslik uchun. Endi o'tdi, holat boshqacha bo'ladi. Endi o'zingizning biznesingiz bo'lgandan keyin qarashingiz ham o'zgaradi, o'tdi. Mana bu yerda birov uchun ishladim-da hozir, misol uchun sotilgan bo'lsa, ikkita salat sotilgan bo'lsa, foydasini restoran egasi ko'rdi. Mana emas, shuning uchun menga yoqmadi. Agar o'zim ko'rganimda, mana shu salatdan foydasi sanga deganda, men 500 ta sotib tashlardim. Ko'proq qo'llashni o'rganganlar, hech bo'lmaganda. Rahmat sizga. Assalomu alaykum. Ishga kelib kutmadinglar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nimada qilasizlar? Olisi menyu beraman. Yo, menyu shart emas. O'zingiz nimalar borligini ayting. Assalomu alaykum. Shavsta qolgan. Qanday dedi? Shu madam bilan maqolda. Mamlik qarashdim. O'sh menga o'rgatib turadi-da, shuncha. Mijozga qarayapman. Qo'limda menyu turibdi. Bir maqal Feruza kelib, men Feruza kelib, menyuni beray, menga to'xtay, men mijozga qara olmasam, yo'q, menga menyu kerak. Bizda yaxshi ovqatlarimiz bor, bolaga qanaqa ovqatlarimiz bor, xolisimdan qanaqa topib beraman. Shoshma, menga menyu kerak desam, keyin ko'rib-ko'rib o'zidan kerak ma'lumotni olib ketdi. O'shanda yomon g'alati vaziyatga tushib qoldim. Bananani sokilani muz demasidan olib kelasiz. Sizlar ovqatni tezroq olib kelmasanglar, hozir yig'lab oladi. Salat yeysizlarmi? Albatta yeymiz. Qanaqa salatingiz? Qanaqa salatinglar bor? Ayting, nima menyuda bor, tezroq ayting. Men bilib turdim, meni tekshirishayotganini. Shunga qaramasdan men bir qiziq bo'ldi. Zakat qabul qilib olasizlarmi? Keling, o'zim boraman. Banan sheyk, dolma. Qani dolma, karamli, to'g'rimi? Karamli yo'mi? Karamli farashkan. Karamli yo'q. Buyurtma tayyor bo'ldi. Tez orada chiqadi. Faqat dolma yo'q ekan. Dolma yo'q ekan? Dolma qolmadi. Unda qaysi buyurtma tayyor bo'ldi? O'z bitta ovqat aytmayman. Nima yo'qmagan deb aytmaysiz unda? Chunki kech bo'ldi. Pastda qanaqasiga kech bo'ldi? Mana soatni qarang, 18:00 mana. Nimaga non naqa ko'rinishda? Nimaga ovqat sekin kelyapti? Hatto hali 5 minutdan o'tmagan, prosta tushib zakaz qilib chiqdim, bo'ldi. Qiyin bo'lgan narsa bizdagi menyuni 5 minut oldin berishdi, o'rganishgan vaqt bo'lmadi. Menyuni bugun qo'lingizga oldingizmi deyman-da? Ko'rsating. Ha, bugun qo'limga oldim. Bugun ishga kirdingizmi deyman? Shunaqa qilsa ham bo'ladi. Qo'lingiz rad berishdi, va klient ketishdi. Iloji bo'lsa tezroq ko'rib oldim. Qiymali shashlik 2 dona ekan. Yarimta non. Mana qiyma nechta? 2. Yana bitta banan shey bo'ldimi? Iliqmi? Shashlik tayyor bo'lmadimi hali? Pishyapti. Anaqachi bananni sotamiz. Bittasi muzga qilib qo'yibdi, hozir ilib boshqa ilib chiqarishyapti. Yo'q, deyishdim, ilib chiqib beraman. Aytaraman, nima qoladimi? Menga umuman qiziq yo'q, o'z so'ragan narsa. Efir tugagandan keyin aytgan gapim, ichibeylar, qordinglar og'rishi mumkin. Boshqacha non yo'qmi? Deyman, gapirganda kulaverasiz, tushunmadim. Men o'zim shunaqa tug'ilganman. Tushuntirish qiyin. Ofitsiantman, ofitsiant rolida turibman. Kulib turishim kerak. Kulishga harakat qilyapman, bu yerda siz nimaga kulyapsiz? Siz nima kulyapsizmi? Tukoy. Men ofitsiantman, men kulib turishim kerak qardamsiz. Yo'q, men sizni nima kulyapsiz? Menga tarelka olib kelmaysizmi? O'zi demasam kerak. Men o'zim ishimni qanaqadir tez tugatdim. Deyimda ularga qarasam, Bekzodga kimdir baqirib ketyapti. Boraymi, yo'qmi deb o'yladim. Agar rostdan ham shunaqa situatsiyaga tushgan bo'lganimda ham o'zimni tutib turishim kerakligini bilib turdim. Ichib ko'rchi. Sho'rmi? Qanday ichib ko'ray? Voy, rostdan ham sho'rmi? Ovqat sho'riydi, lekin men aybim emas. U men pishirmagan ovqat, men pishirganimni undan sho'rroq qilib qo'yardim. Kelinglar, qo'zg'alonga o'xshab, hamma tuzni mening ovqatimga hisob keldingizmi? Yo'q, yo'q.
خلاص ده من به شروع قطیز آب کتین من آلینده شیف پاوریز بلا اوتر برگه ییلن خستر ممید که گنده همه اصلا هیچ تشب کت مخش بولدم هم لیکن بلیبترون من با تکیت کامیر اوترد ده اوزم باست برشم گره من شو کچکی نجرای آنده کنگلیز گته گده گنده مادر گپ گپ برگم بوسم وزور دیم آمدش لریز گه استامان ترم آلا دیم کمین تر یادش واد گنده یگرم اون فایزه شنچکی خیتر پروست یا مالب دراد بول اونی قزوم است کم آدم نمه بلا شغل نگه پروست یا مالید بول بزنه پردوکت هم خودش نگه نرسه بولش ممکن شنگه قرم استن آلدنگه حرکت قلب هر دان پزیتیم نو بولب خاطر جمعی ساقلب ایموسرانه بکتب دوام ایچ کری السلام علیکم اسمم دوران بک خیرلی کیج بگون سیزگه خزمت کلشنه جده هم خورسن بولردیک و منیو مزد تلب بیم بلا زکاز بیرشیز ممکن بیت ریستران هم دو بومیدی یا آشخانه ده افیسان دو بشلگم من او توغردن توغر فقط مای بیزنس ریالیتی شو سرگه اکسکلوزیف نما بگن چونکه او پایت دمم ویدیو لرم اوش پاگم بگم من دیگه برخفته گه باشقا یک کچی بود کم بگم من جده هم یاش بگم مثل نما نقلش بلمی اکی کن شاشلیک تشلگم مزده شاشلیک پشترگم من و اوچ کن افیسان دو بشلگم من شاشلیک زکست کنونم شاش بیم بلال همه شاشلیک دارم جده هم شرن و متخصیر تا بونن تیار لنند اگر رخصت بیرسیز سیز بیز اتاق من بگم باشم کافی تکلیف کلشم نکن سوزگه جده هم شرن و چای لارم زورن بیم بلال باسالا دیگه کافی حاضر شد مز اها پیاله قطع آلمم پیاله اکته بیرین یانم رو با سلام علیکم. رستورانم از اساسی چایلر تمبردم. تمبرم کردی؟ رخصتی زمان کوی بیار. حرکت خالدی خیال جان لانسیم. عصبی لش سگم. کلیشکه. اوشه کلیگوم از بدن. یعنی بودش که. ازش. شدن کباب لرم از بدن برگه. اش. بزده. بگون کنده رستورانم زنگ آلد. بگن شدنی لرم دنبال پخلوانه. مسافر بیم ولن. خب رحمت. یان نبر بار خیر لکیت سیز بیزی تقلام از مرحمت رحمت کاشانده خب پخلام از اگر قرش بومسیز چای چای اوزیو لگه چای می شیرم بولیش مکن باشقان بولیش مکن اجای پخلاو برن اجای بزن کافی مزی سیزگه تفسیه بیرگم بولردم مایل تکلیف بیرگم بسید اپ کیلی خالین دیدم رحمت بر ثانیه یان نبر بار خیر لکیت رخصت تیز برن بزر پرچه یقار طبقه بخمان لرمز جون رستران نموزی این صفتی کپوچینو کافیسن تکلیف کلمز خیلی دمالی برار بخصمت در بسید بز مشود تمز رحمت مقصد نبگه ایرشتیک مجاز بز تامانه بزن تکلیف کلگن کافی دن خم پخنوه دن خم باشتارت مدلر قسمت کلش جریانه ده اکتا کوزم برابر اوزمزن رخب لرمزه ده بگنه این سبب دی او بالرگه قردم اولارگه بگن مناسبت نه اولارگه بگن کپریزن آلده ده ایتم که من موسقای ماهی یله بطرگنی دم هیچ کنگه خینشلی بومده ده بایدی من سلام علیکم علیکم شکر سیزی هم پس کفرسیگه اکسن دوری چی خچه اشتاب کرمگم من نمه تفسیه خلاص خلاص سیز خاضر نگم بزده آخر ده اکینج بیتده شیف باریستانوز کوفی دمینه بیرده امریکانو یکی اسپریسو کوفی بلن بلستون پخلا و تفسیه خلاده باشده نمه قضو بولده اون سالانه حقیقی مجازده بولدم نه حقیقی مسیگین آخر ده بلدیک او کوف آتی نمه؟ عزم عزم کوفی ایلو بو؟ ایلو راست خواهد دمینه چکو؟ چه پرش میکنه خریم؟ یا ایلو ایلو چون چه خطرم تخیلی نه اوزم نه چکه شما مسی؟ حاضر دمیم ایلو بیاد تو تو محمد ما اپ کلیم بخلا شکلات لیدم ادیم که رنگه اگر کچه چکب کم دور تریچی قلمنده بشلی منده خرار میخند قلمنده آن سان ایش یوک اگر تاقصه اما کسی یکی دادسه ایشکی جالشتره ایشلتسه شوی چه آسان بارش ممکن برای برای اگه تاکر قولم تخ برامه منه ایلو خوب بود؟ یا ایلو مست قولین تخ شوان مزه این چه کور مزه؟ ایلو قولم تخ هم سیزی کوفی از آکه یا من ایلو کوفی ایچ میمه من خینا کوفی آب کیا من شکلت یه میمه است اما اینگه پخلا وده نیست شکلت آب کیاسه کلاسیچسکی سیده کلاسیچسکی کلاسیچسکی بار باشقا باردم سم اینگه پخلا وده قیام بلا انا قده دیم نمه؟ منیو ده باری نمه تکلیف کمده نمه سوره مده عصب لرنه سناب کور مخشی بوله بوزم اینجا اولیگم کورساتش که حرکت خیانده او اوزنه
anaqasida turdi va xaridordan ustun keldi. Mana bir xil sotuvchilar bor, umuman sotuvchilar. Yaxshi narsani qimmatga sotadi. Bir xillarda zo'r narsasi bor-da, lekin arzonga ham sota olmaydi-da. Bu yerda sotuvchi yaxshi emas, tovar aloqasi yo'q menimcha. Endi bu degani mijozlarga yomon narsani beraverish kerak emas. Yo'q, bu ham noto'g'ri. Yaxshi sifatli narsani qimmat narxga sotsa bo'ladi. Ilo kofeni o'zing ichib bor. Siz zakaz zabijon? Yo, boshqa olibki, qaynoq olibki menga. Bu qaynoq. Hozir qaytarib borsangiz, uje kassaga qilingan hammasi. Kofe yo'q. Qo'lingni tiq, qo'lingni. 65 gradusda damlanadi. Qo'lingni tiqqi. Qanchadan? 65 gradusda damlanadi. Xo'p. Kofe mashinamiz Italiyadan keltirilgan 65 gradusda standart bo'yicha. Sen buni damlattirib qo'ygansan, keyin boshqa ishlaringni qilgansan, bu sovigan, keyin olib kelasan menga. Chunki bu ristretto degan kofe Afrikadan keltirilgan. U siz ichadigan kofe Nescafe, ano, oddiy kofe, qaynagan suv qo'shib 100 gradusda qilinadi. Ristretto kofesi bu maxsus kofe. 65 gradusdan balon biz uni qila olmaymiz. Shef baristamizdan xolisi borib so'ray, 65 dan balon bo'lmaydi. Olib kelgurimgacha balki 63 yoki 60 gradusgacha tushgandir. Lekin undan so'roq bera olmaymiz. Bizi kafe hech qachon arzon Nescafe qilmaydi dedim. Shu gapdan keyin qoyil qoldilar, chunki u hamma narsa o'zi to'qvordi, hech qanaqa 65 gradus ham yo'q o'zi, ristretto degan kofe ham yo'q. Asabingni sinamoqchi bo'ldim. Hammasi yaxshi. Tushuntirib berishlaringa gap yo'q. Spesifik mijoz tushib qoldi, shu rahbar qattiq gapirib, ana qo'rqchi bo'ldilar, lekin chiroyli javob qilib chiqib ketdim situatsiyadan. Qoyil lekin bo'sh kelmading. Ishga olasizmi siz aytdingiz? Menejer qilib olaman. Ofitsiant qiyinlik sababi kaprizniroq mijozlar bilan ishlash o'rgatish. Asablari metindan ekan, improvizatsiya qildi, vaziyatdan chiqib keta oldi. Oldingi qizimizga 5 baho qo'yuvdim, bu yigitimizga 6 baho qo'ysam kerak. Assalomu alaykum. Assalomu. Xush kelibsiz. Rahmat. Men yangi ofitsiantman. Bugun sizga xizmat qilaman. Xizmat qilishdan oldin men bularni bir yig'ishtirib qo'ymaysiz. Yaxshi, yaxshi. Siz menyu oling, hozir hammasi oldim. Yo, men o'zim menyuni anaqa ko'rish yomon ko'raman. Dek ko'rsam hamma narsani zakaz qilgim kelaveradi. Shuning uchun o'zingiz nimalar borligini bilib-bilib aytsangiz, yaxshi taomlaringizni zakaz qilib bo'ldi, yaxshi. Hozir 1 minut. Bizda hozir patnisni nimaga olib keldingiz? Ushlayman. Ко мне попалась капризная клиентка, которой всё не нравится от теплоты воды до теплоты воздуха в помещении, да? Вам фактнысны бекор мамки қойдыңыз-да? Мысалы, чи мен хозы ең ішім киіп келіпман, да? Бу жерге отырып қалсам, расло болып қалады-да? Шашлык бол. Мен шашлыгыңызды көрсетемін, да? Баран, говядина, да? Да, говядина. Понимаете, да? Понимаете. Ё, мансыз түшүнөм. Она говорит на узбекском, я говорю на русском. Мне было очень тяжело. Я думал, если я сейчас буду продолжать, она просто тарелку меня кинет, хотя это не случилось, да? Слава богу, да? Вами салат ларец, брат, то съехали. Хорошо, а может что-нибудь из сладкого? Очень хорошая пахлава есть. Я вот прям советую, сегодня я ее ел. На вас заказ колоду месяц, да? Месяц, да. Бон филе. А, уже на обкеласыз. Майли ширлик и пахлава обкелас. Хорошо. Новый блюд, бар, кухня. Десерты, гарнир, бу гарнир, кинам второе блюдо, бу второе блюдо. Бон филе, сливочным грибом, все. Не ге хомаген? Чунки хомаген? А сіз айтмадыңыз ку бу хоген, хомаген? По поводу котлет, минта узур, котлет не осталось. Не осталось, что ли? Нет, я сейчас искал, везде искал, поэтому я так долго. А что не эти из бумиды? Вы больше там котлеты, ну, йогды, бон филе, борды, махтаб, махтаб. Я сейчас искал. Сейчас я принесу, да, да, я сейчас принесу. Турмичка, что ли, это? Вот, не получается. Сейчас я принесу по поводу котлеты. Давайте что-нибудь другое закажем. Просто там не осталось. Прежде чем подняться и начать все обслуживать, я подошел к повару и говорю, что у тебя есть? Он говорит, вот этого нету, вот это, вот это, вот это. Остальное есть все. Точно? Я говорю, он говорит, точно. Хорошо. Поднимаюсь к ней. Я говорю, что будете? Она говорит, это, вот это. Хорошо, заказали. Она говорит, есть это? Я говорю, ну, за 20 минут придешь? Я говорю, принесу. Ладно, давай побыстрее. Хорошо. Я опаздываю, говорит, надо быстрее. Я спускаюсь, мне говорят, нету. В смысле нету? Как нету? У тебя нету вещей? Ты же мне сказал, что есть. Ну вот нету, говорит. Мама, икеламыз бита тарелкада отырып йемизме хозы мамыны.
Bu to'kib tashlaydi hozir hamma yog'iga. Men olib qo'limda yeymanmi? Har bir odamda o'zining individual xohishi bor. Xizmat ko'rsatuvchi odam bu ofitsiant bo'ladimi, boshqa odammi? Bu sizning qalbingizga qo'l yetib boryaptimi? Demak, bilingki, bu odam sizdan ko'ra yaxshiroq va sizdan ko'ra kuchliroq odam. Shuning uchun men juda ham qattiq qarshi bo'lgan bo'lardimki, agar kimdir ofitsiantlarga nisbatan past nazar bilan qarasa. Mana bu qoshiq yetkalarni ham mana bu oldingi klientdan qolganidek olib ketganingiz yo'q. Men bilmayman, bu ochiqmi, tozami, toza emasmi mana bu. Yangi keltirib berishingiz kerak. Mana bu yangi, mana bu yo'q. Qop stolni ham tartganingiz yo'q. Stakan ham yo'q hozir bu yerda. Я извиняюсь, по сразу бы себе. Я не стал к ней подниматься, говорить то, что нету, потому что я не знал опять, что есть, что нету. Я опять начал выяснять, что там есть, что нету. Я опять выяснил, поднимаюсь к ней. Она вообще разозлилась, что я так долго. Короче, это такая длинная история. Я в итоге я ее отслужил, я нашел ей альтернативный вариант. Она вроде бы осталась довольна, она поняла, что я новичок. Я капризный клиент в плане чистоты. Вот. И а касательно всего остального, я не знаю. Я не сижу в таких ресторанах. Пока еще я не сижу в таких ресторанах. Я кушаю дома мамину еду. Пока я не знаю, капризный или нет. Камчилигла йогу. Камчилигла йогу, рахмат. Интеллигларам не конганиз, вот тебе ганиз. Но несмотря на то, что новичок, я выполнил свое задание. Я пропихнул ей все, что можно было продать. Но она так сказала, что ты умеешь навязывать свои идеи или убеждать, я не знаю, но ресторан от этого в плюсе, думаю. Вот. Единственное, устал, опыт официантом не очень понравился. Я очень сильно устал. Я никогда, точнее, я был официантом один раз за всю свою жизнь. Это мой неудачный опыт, потому что я не могу терпеть капризы людей, как бы. Мне трудно. Устал, сильно устал. Алейкум ассалом. Ресторанымызге меню. Мен клиентім анда хусам болды ям. Там оле озар я яхшы адам екен, менге ам күліп гапырдылар. Хусам оледі. Яхшы отырсыз ма? Узур күттіріп қойдық. Хазы норым білен салатымыздан алып келемді. Серки қомеген сізген ұйтам. Yana bu narsa zakaz qilasiz? Rahmat. Xo'p, baraka, rahmat sizga. Hech qachon bunaqa ish bilan shug'ullanib ko'rmaganman shu umrim davomida. Menga yoqadi shunaqa qiyinchiliklar, har xil nimalarda qatnashish. Ulardan so'radim, xush kelibsiz deb aytdim. Ular ham kulib qabul qildilar. И нима menyuni berdim ularga, и нима ko'rib chiqishlarini anaqa tavsiya qildim. И ularga yoqdi, kofe bilan desert zakaz qildilar. И men olib keldim. Ularga vaqtida olib keldim, ular ham xursand bo'ldilar. И men ham ishimdan qoniqdim. Mijozdan zakaz olganimda chek qilmayman, sababi esimdan chiqib ketdi. Chunki men bilmayman-da. Lekin men ularni o'sha mijozni anaqa zakazlarini olib kelib joyda o'sha vaqt soatida olib keldim. Ular xursand bo'ldilar. Menga shunaqa fikr keldi o'zimda, har bitta ish qiyinchiligi bor, mas'uliyati bor. O'shani inson qiyinchilik, mas'uliyatni qachonki sezsa, o'shanda hamma boshlagan ishi oxirgacha yetadi va unumli bo'ladi deb o'ylayman. Alohida sizga topshiriq, qorni to'q mijozga kofe yoki pahlava sotishga harakat qiling. Tamomlan. Bo'ldi. Boshlaymiz. Shuna pizza zamayla hammasi. Yana bu narsa istaysizmi? Shirinlik bormi sizlarda biroq? Shirinlik bor. Pahlava bor. Shokoladni biror nima yo'qmi? Shokoladni pahlava bor. Snickers pirogni keling. Obala, salatni o'rniga. Yo, olib ketmang salatni. Men qaytarmayapman. Boshqa odam olib kelgan ekan. E menga o'rniga shokoladni bu pirog olib kelgan deyishdi. Snickersga o'xshagan dedi. Labella degan pirog ekan. Bu nafaqat snickers pirog va ichida mevalari ham bor ekan. İçishga ham endi biror narsa olib kelasiz. Kofe, suv. Kofe olib kelayman. Kofe, espresso americano. Americano bo'lsa. Xo'p bo'lar. Americano kofe zakaz. Dam chek qilib mana tayyorlab beraman. Xo'p bo'lar. Tezlashtirishdan iltimos. Juda ham noqulay. Menimcha panasi olish kerak edi. Birinchi marta Vendi Agency ofitsiantlik uslugalarini bildiryapti.
va klient bilan yuzma-yuz ishlaganim uchun qanaqadir hayajon his qilyapman juda ham va mijozim ham pozitivniy nastroyda tugatdi. Hammaga rahmat. Vendi, sizlar bilan. Mana bugun Yalpiz restoranida ishladik. Bu yerda kutilmagan voqealar bo'ldi. Men kutmagandim hech ham. Bu yerda men umrim davomida unaqa pisanglik qilib ishlamaganman. Klientlar bilan, nu bizning ishimizda klientlar bilan ishlash bu juda ham nu qiyin narsa emas. Oson narsa ham emas. Nu hamma ishi qiyinchiliklari bo'ladi. Menga bu safar oson bo'ldi. Sababi klientlar bilan hozirgi o'zim sohamda ham ishlayman. O'shaning uchun deb o'ylayman, oson tushdi deb o'ylayman, chunki mana bugun ishtirokchilarimizga tayyorlab qo'ygan shartlarimiz o'z nihoyasiga yetdi va barcha ishtirokchilarimiz bu shartlarni bajarib bo'lishdi. Bu shartni qilishdan maqsad esa ularni bizneslarini oldiga o'sishiga ozgina bo'lsa ham ko'maklashish edi. Qanday qilib deysizmi? Ularni barchalarini biznesi xizmat ko'rsatish, ya'ni mijoz bilan ishlash. To'g'ri, mijoz bilan yuzma-yuz ishlamaslar. Mijoz ekran ortida o'tirar, lekin u haqda yoddan chiqarish kerakmasligini ularga yana bir bor eslatib qo'ydik. Demak, biz bilan qoling, bizdan uzoqlashmang. Keyingi hafta aynan shu vaqtda MyFive telekanalida ko'rishguncha sog' omon bo'ling.